bismillah alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasulilloh hozirgi davrda safarda yurgan turli o'lkalarda demak kimdir o'qishda kimdir ishda işte yurgan mo'min musulmonlarni qiziqtirgan muhim savollardan biri ya'ni o'zi yashaydigan şey joydagi boshqa ahli kitoblar so'ygan go'shtdan yesa bo'ladimi yoki yo'qmi masalasi ahli kitob deganda de, faqatgina yahudiy diniga amal qiladigan kishilar nasroniy diniga amal qiladigan kishilarni nazarda tutiladi undan boshqasi emas budparastlar yoki boshqa din hindular bunga kirmaydi yani ana shu ahli kitoblarni o'zini dini talablari asosida so'ygan go'shtini yeyishlikka ta alloh taolo qur'oni karimda ruxsat bergan moyda surasida beshinchi oyatida alohida bayon qilib azu billahi mina shaytoni rai deb olloh taolo marhamat qilgan ya'ni bugun sizlarga toibot pokiza narsalar halol qilindi shuningdek sizlarga yana halol qilindi nima kitob berilgan kishilarning taomi sizlar uchun haloldir sizlarning taomingiz ular uchun haloldir degan taomdan murod bu yerda ibn abbas abu umoma mujohid kabilarning tafsiri bilan taom bu oyatdagi taom nima desa o'shalarning so'ygan go'shti nazarda tutilgan deb tafsir qilishgan bu moyda surasidagi taomdan murod demak yahudiy va nasroniylar o'zlarini dinlariga amal qilib so'ygan go'shtlarni nazarda tutilganligini demak ibn abbos abu umama al bahiliy va hamda mujohidlar buni tafsir etishgan demak ahli kitoblarni o'zini dini asosida so'ygan narsalari demak halol bo'lgan bizni dinimizda halol bo'lgan narsalarni so'ysa qo'yni sigirni echkini tuyani tovuqni ya'ni boshqa shu islomga ko'ra shariatimizga ko'ra halol bo'lgan hayvonlarni o'zini dinini shartlariga ko'ra muvofiq qilib so'ysa mo'min musulmonlarga halol bo'lishligi mana shu oyatdan demak bilinadi endi juda yam e'tibor qilinadigan narsa bu hozirgi davrda nasroniylarni diniga amal qilish masalasi juda ham savol ostida chunki nasroniylar o'zini dini asosida so'yilishi kamdan kam topiladi yahudiylarda biroz bu jiddiyroq olinadi kasher deb ataladigan e, talab asosida ular o'zini halollik nomi ularda asosida so'ysa bu mayli undan iste'mol qilish joiz. ammo nasroniylarda dinga amal qilishda biroz nuqson juda ham kattalashib ketganligi uchun uni aniqlash kerak bo'ladi nasroniy dinidagi odam o'sha dinining talablari asosida so'ygan bo'lsa uni iste'mol qilishlikka joiz lekin to shu narsani aniqlaguncha nasroniy so'yganini ham yemasdan turishlik kerak bo'ladi yahudiylarniki nisbatan boshqalarga nisbatan ya'ni nasroniylarga nisbatan talab qattiqroq bo'lganligi uchun ularnikini demak e, iste'mol qilishlikdan mumkin bo'ladi shu o'rinda savol tug'ilishi mumkin nasroniy kishi e, o'zini tilida ollohni ismi bilan deb aytib o'sha ichida qasdida iso alayhissalom nazard tutgan bo'lsa uni go'shti halol bo'ladi desa u qasdidagi narsani e'tibori yo'q tili bilan aytishda işte, Ta alloh taoloni ismini aytib so'yayotgan bo'lsa ana shu e'tibori bor o'sha shariat şe, talablari asosida bo'ynidagi shoh tomirlarni kesish bilan so'ysa demak uni go'shtini iste'mol qilishlik joiz bo'ladi shu bilan birgalikda e'tibor qilinadigan narsalardan biri o'sha hozirgi davrdagi e, ahli kitoblarni so'ygan narsasini ahli kitob so'yganligi ma'lum bo'lsayu lekin qanaqa qilib so'yilgani ma'lum bo'lmasa ahli kitob so'yganligi ma'lum bo'lsa fatvoga ko'ra joiz bo'laveradi o'sha mashhur e, ibn nujaym e, al misriy tahoviydan rivoyat qilgan e, kitoblarda keltirib imom tahoviydan keltirgan naqlda o'sha ahli kitobni so'ygan narsasini agar so'yilgan holatda musulmon odamga taqdim qilingan bo'lsa uni iste'mol qilishligi mumkin bo'ladi uni allohni ismini aytgan yoki aytmagani ma'lum bo'lmasa ham lekin ahli kitob so'yganligi ma'lum bo'lsa o'shani o'zi kifoya qiladi agar e, allohning ismini aytib so'ymaganini ko'zi bilan ko'rgan bo'lsa yoki ma'lumoti bo'lsa yoki iso alayhissalomni nomini o'zini aytib so'ygan bo'lsa uni bilgandan keyin uni iste'mol qilishligi harom bo'ladi degan ma'nodagi rivoyatni imom tahoviydan keltirgan shundan demak bilishimiz kerak bo'lgan narsa shu hozirgi savolda sal batafsilroq javob berildi yani demak ahli kitoblarning so'yganini diniga amal qilgan holatda so'yilgani ma'lum bo'lsa iste'mol qilishlikdan shariatimiz man qilmaydi iste'mol qilinaveradi allohu taolo ala alamisavb